Janubiy Koreyadagi ta'lim deb nomlanuvchi ijtimoiy so'rovnomamizning dastlabki qismida asosan umumiy savollarga diqqatingizni qaratgan edik. Ikkinchi qismda esa yurtdoshlarimizga ma'qul kelmagan tomonlar, korrupsiya hamda tavsiyalar haqida gaplashamiz. Koreya ta'lim tizimidagi qaysi yutuqli jihatni O'zbekistonga joriy etish foydali bo'ladi deb hisoblaysiz degan savolga talabalardan fikrlar olamiz. Balki faqat men uchun qandaydir yoqmagan tomoni bo'lishi mumkin, qolganlarga yoqqan bo'lishi mumkin-ku. Aynan o'zining sohasini mutaxassislari bo'lgan o'sha professorlar aynan meni sohamda uncha yaxshi bilimga ega emas. Aynan ingliz tilisi juda ham mukammal darajada zo'r biladigan darajada emas. Shuning uchun ham kars tilini biz bilishga majburmiz ko'pincha muloqot paytida. Yana boshqa tomoni Koreya ta'lim tizimi receptive skillga faqat e'tibor beradi. Productive gapirish va yozishlarni o'z ichiga olgan productive skilllarni uncha e'tibor bermaydi. Mana shu narsasi ularda faqat xotira bilan shug'ullanishga nima deydi, undaydi. Masalan, dars beradigan joyimda ham bir kunda bolalar 50 ta, 60 ta so'z yodlaydi, lekin uni praktikada amalda ishlatmasdan faqat yodlab ketaveradi. Shu narsa bilan qandaydir natijaga erishamiz deb o'ylaydi, lekin bu narsani o'zi katta natija bermaydi. Koreyaga kelib turib, ingliz tilida daraja olib kelib, dokumentlar topshirganingizdan so'ng kelganingizda ingliz tilida darslaringiz kam bo'lishi. Shu jihatda yoqmaydi. Kars tilini o'rganib, kars tilida darslar olishga majbur bo'lib qolasiz. Umuman olib qaraganda, Koreyaning o'qish sistemasi juda ham ma'qul menga, juda ham yoqdi. 2 yil davomida ko'p narsa o'rgandim, lekin bir joyi borki, menga haligacha sal muammo keltiradi, bu koreys tili. Bilasizki, meni yo'nalishim koreys tili bilan bog'liq bo'lmagan, bu ingliz tilida 100% ishim ham, o'qishim ham 100% ingliz tilida. Shuning uchun koreys tili o'qimaganman, bilmayman. Lekin shunga qaramasdan bizada student portal bor, portalimiz bor studentlarni. U yerdan bizlar kitoblarni, kurs registratsiyalarini, ma'lumotlarni, hamma narsani shu yerda olamiz. Afsuski, shu portallar koreys tilida. Eng boshida birinchi semestrda juda ham qiynalganman. Koreys tili bilmaganim uchun baxtimga yonimda yaqinlarim, do'stlarim, shular yordam berishdi. Lekin Koreyaga faqat IELTS va TOEFL sertifikatlari bilan kelgan o'quvchilarga, studentlarga bu qiyinroq bo'lishi mumkin. Shu undan tashqari boshqa muammo ko'rmayman. Juda ham katta muammolar bor deb o'ylamayman. Ba'zilari bor, ulardan biri shu masalan o'qish paytida shu o'qituvchilar bilan bog'liq. Masalan, o'qituvchilar juda ham katta e'tibor berishmaydi. Masalan, siz o'qiysizmi, o'qimaysizmi, ularga farqi yo'q. Ular ko'proq darsni berishadi. Asosiy e'tiborlarni shunga qaratishgan. Bir ikkita darsdan qoldirsangiz, ularga yetib olish kerak, boshqa qilish kerak degan narsa ularda shunaqa yo'q, pastdi. Shuning uchun shuni sabab masalan bizda o'zimizda O'zbekistonda masalan ko'proq ustozlarimiz yordami bilan o'qiganligimiz uchun shunga o'rganganmizmi bilmadim, lekin shu tarafi qandaydir yoqmaganday shunaqa tuyuladi. Koreyaga tahsil olishda ma'qul kelmagan tomoni yo'q. 90% menga ma'qul kelgan, 10% jihati bu, ya'ni oila a'zolarimni mehridan uzoqda bo'lish, yolg'iz hayot tarzi. Vatandan uzoqlik, vatan sog'inchi. Menga yoqmagan jihati shu Koreyada o'zingiz xohlagan sohani o'qimoqchi bo'lsangiz, bo'lsangiz shu faqat bitta tilda o'rganish. Bu degani faqat koreys tilida o'rganishga majbur bo'lasiz. Shu tomoni chegaradan. Albatta bor. Misol uchun ovqat masalasida biroz qiyinchilik bor. Ya'ni ko'chada xohlagan bir restoranga kirib, ovqatni iste'mol qilish men uchun sal qiyinroq, chunki achchiq ovqatlar juda ham ko'p. Yana bitta masala, Koreyada magistraturada o'qiyotganligim uchun bu yerda har bitta talabada individuallik xos, ya'ni har bitta talaba, ya'ni siz yaqindan do'st orttirib ketishingiz sal biroz qiyin bo'lishi mumkin. Ya'ni O'zbekistondagidan farqliroq, siz yaqin do'stlar topishingiz biroz qiyin bo'lishi mumkin. Yo'q, hech qanday korrupsiya zig'ircha ham ko'rmaganman, to'g'risi hech qanday korrupsiya yo'q. Hech qachon sezmaganman desam bo'ladi, chunki bizda bayram paytlarida ham ustozga qandaydir sovg'a berish taqiqlangan. Qonun tarafidan taqiqlangan. Yo'q, to'g'risi unaqa sezilmagan bu yerda.
Yo'q, mening javobim yo'q. Men aniq sezmaganman. Bu yerda deyarli mana 2 yil bo'ldi shu yerdaman. Korrupsiya ishora ham hech qanaqa bir talab sezmaganman va bir misol aytmoqchiman. 2-chi semestrim boshida biz do'stlarim, kursdoshlarim va professorim bilan oshxonaga tushdik va shu yerda professorimiz hammamiz uchun tushlikni to'ladi. Biz juda ham hayron bo'ldik. Yo'q, unaqa qilmang. Mana pul o'zimiz to'laymiz deb hayron bo'ldik va shu paytda ular aytdilarki, bizada professorlar, o'qituvchilar studentlardan umuman pulmi, sovg'alarmi olishni ma'qullamaydi va bu mumkin emas deb eshitdim. Men tushundimki, korrupsiya juda ham qattiq nazoratda. Aytish mumkinki, masalan, ustozga kofe beradigan bo'lsangiz ham kofeni menga nimaga beryapsan degan savolni beradi. Chunki masalan siz uni yaxshi ko'rib, masalan o'zi yoqqan ustoz bo'lgan uchun bersangiz ham ular olishmaydi. Iloji boricha shundan, masalan korrupsiyaga yo'l qo'yib qolmasin degandan maqsadda ular umuman bu narsani qabul qilishmaydi. Mutlaqo bunaqa holat yo'q. Bu Koreya, Janubiy Koreya mamlakatida har qaysi universitetga borsangiz, nufuzi baland bo'ladimi, nufuzi past bo'ladimi, hamma universitetda 100% sof tarzida o'z bilimingizga asosan baholarni olasiz. Yo'q, Koreya o'qish tizimida korrupsiyaga aloqador holatlar yo'q. Yo'q, hammasi haqqoniy. Kim o'qsa bahosini oladi, o'qimasa bahosi qolib ketadi. Hozirgacha sezmadim. Yo'q, bunaqa narsa biror marta kuzatilmagan, chunki siz bahoingizni faqat semestr tugagandan keyin 2 haftadan so'nggina tekshirib olishingiz mumkin. Siz semestr tugagandan so'ng baholaringizni bilganingizdan keyin hech kimga, o'qituvchingizga yoki biror bir o'zimizdagidek dekanatga ariza bilan chiqa olmaysiz. Korrupsiyani yo'q qilish. Korrupsiyani yo'q qilsa, menimcha ko'p narsa hal bo'lib ketadi. O'zimiz soham ingliz tili lingvistikasi, ya'ni va o'sha ingliz tili lingvistikasining tarkibiga o'sha TESOL, ya'ni ingliz tilidan dars berish, ikkinchi til sifatida dars berish yo'nalishida o'qiyman hozir. Aynan o'zimiz sohamdan kelib chiqadigan bo'lsam, Koreyada native speakerlar, ya'ni ona tilisi ingliz tili bo'lgan o'qituvchilar, ingliz tilidan dars beruvchi o'qituvchilar juda ham ko'p. Endi bularga talab ham yetarli, mablag' ham yetarli, hukumat yetarlicha mablag' ajrata oladi, ularni qondira oladigan oylik bilan ta'minlay oladi, shuni hisobiga ko'p, bu tabiiy narsa. Lekin bu narsani sekin-sekin O'zbekistonda ham joriy qilish, menimcha, yaxshi natijaga olib keladi ingliz tilini o'sish darajasi bo'yicha. Chunki O'zbekistonda Koreyadan ingliz tilini o'rganishdagi yutug'i o'sha native speakerlar, aytayotgan native speakerlarimiz O'zbekistonda kattaroq natija ko'rsatadi Koreyadan ko'ra. Chunki Koreyada aytayotganim juda ham madaniyati, o'zining madaniyatidan kelib chiqadigan bo'lsam juda ham uyatchan. Unaqa ko'p gapiravermaydi. Shuni hisobiga o'sha ona tilisi ingliz tili bo'lgan o'qituvchilar dars bersa ham ular gapirmasdan speaking uchun o'smaydi. Lekin O'zbekistonda juda ham chanqoq bilimga bilasiz. Ingliz tilini sal o'rgatsangiz, juda gapirishga harakat qilib, bir nimalar qilib ketadi bolalar. Shuni hisobiga bunaqa o'qituvchilar katta natija ko'rsatishi mumkin deb o'ylayman. To'g'risi, birinchi navbatda mana shu nima desak ekan, forma masalasi. Bizda haligacha shu narsa muammo O'zbekistonda. Mana shu forma muammosini to'g'risi bitta masalan Koreyada boya aytib o'tganimizdek, hech qanaqangi forma so'ralmaydi sizdan. Bitta asosiy maqsad shu talab qilinadigan narsa sizdan o'qish faqat. O'sha narsani olib borsak bo'ladi O'zbekistonga. Endi asta-asta kirib boryapmiz, masalan, narxoz institutiga mana shu joriy qilindi. Masalan, hamma xohlagan formasida bo'ladi. Keyingi narsa, masalan, o'sha talabalar o'zi xohlagan fanlarni tanlashligi, ya'ni keraksiz 5-6 ta fanlarni tiqib tashlash kerak emas. Talaba o'zi xohlagan fanlarni o'zini xohlagan kunlarga qo'yib olish imkoniyatini beradigan qanaqadir nima desak bo'ladi, tizimmi shunaqa narsa o'ylab topish kerak. Keyin yana bitta narsa, faqat oliy tizim uchun, oliy ta'lim uchun emas, masalan, maktablar uchun yoki kollejlar uchun o'zi bilasizlar, maktabda 45 minut bitta soat uchun ajratilgan. O'zim ishlab ko'rganman o'sha bakalavr paytida maktabda, unda masalan uyga vazifani so'rash uchun vaqt o'tib ketib qoladi, yetmaydi ham даже o'sha 45 minutlik vaqt. O'shaning uchun masalan hamma uyga vazifalarni o'sha o'quvchilar email orqali pochtaga yuboradigan bo'lsa, vaqtini ancha tejaladi. O'qituvchi ham masalan o'zini fikrlarini o'sha o'zini o'quvchilariga email orqali jo'natib qo'yadi, ya'ni bunda vaqtdan yutish uchun, dars paytida faqat tushuntirish uchun.
ketadi bu taraf. Koreyani yutuqli jihatlaridan biri shuki, bunda talabalar uchun elektron portal sistemasi bor. Bu degani har bir talabaga o'zini student numberi beriladi. Nomeri va shu nomeri bilan u o'zini lichniy stranichkasiga kiradi va u yerda u dars jadvallari, darslar qaysi xonada, qaysi binoda bo'lishini biladi va baholarini ham bilishga imkoniyatiga ega. Va menga yoqadigan tarafi shuki, bu yerda zachetka понятиясы yo'q. Bu degani domla baho qo'yib bering, iltimos deb nimasida domlani bilan yurmaydi-da. Baho uchun faqat baholarini biladi, natijasini biladi bo'ldi. Hamma unga tegishli bo'lgan informatsiyalar shu stranichkada turadi. Bu menimcha talabalarning hayotini yengillashtiradi va O'zbekistonda ham shuni yaratilsa, bu juda ham yaxshi bo'ladi. Menimcha, masalan, Koreyada masalan o'zlarini koreys tilini, masalan, koreys tilini birinchi o'ringa qo'yishgan va majburiy hammaga o'rganishga o'zlarining uchun majbur qilishgan. Masalan, qancha koreys tilini yaxshi o'rgansangiz, qancha yaxshi bilsangiz, shuncha o'zingizga, masalan, o'qishingizda, ishingizda ancha yordam bo'ladi. Masalan, men koreys tilidan ikkinchi topik olgan bo'lsam, 50% scholarship berishgan. Masalan, kontraktim 50% to'layman, 50% chegirma qilib berishgan. Masalan, shu sistemani o'zimizga, masalan, o'zimiz davlatda ham qo'llasa bo'ladi. Masalan, O'rta Osiyo davlatlaridan o'quvchilarni jalb qilish uchun, masalan, O'zbekiston ham shu qancha o'zbek tilini yaxshi bilgan o'quvchilarga shunaqa imtiyozlarni berilsa, menimcha shu o'zimizda ham yaxshi qo'llanadi deb o'ylayman. Birinchi o'rinda tavsiya etadigan tavsiyam bu forma erkinligi, chunki Koreyada forma erkinligi hamma o'zini xohlagan kiyimida kirib keladi. Misol diniy o'zingizni xohlagan e'tiqod qiladigan diniy libosingizni kiysangiz ham, misol uchun musulmon dinida hijob o'raydigan qizlar bo'lsa, hech qanday qarshilik yo'q. Bularda forma erkinligi. O'zbekistonga ham shu narsani tavsiya etgan bo'lardim, chunki ko'plab hozirgi kunda internetlarda ham, ijtimoiy tarmoqlarda ham tarqalgan hijobli qizlar, ya'ni asosan qizlar yoki soqolli bolalar, o'g'il bolalar darsga kiritilmaydi, darsga qo'yilmaydi. Lekin men bu narsani o'ylardim. Odamni miyasidagi, boshidagi bilimlari kiyimiga qarab emas, o'sha boshida oladigan ta'limiga qarab belgilanadi deb o'ylayman va kiyim hech qanday bilim olishga to'siq bermaydi deb o'ylayman. Koreya o'qish tizimidagi O'zbekistonga joriy qilish mumkin bo'lgan eng zo'r holatlardan biri bu semestr davomida keyingi semestr uchun grant yutib olish imkoniyati. Ya'ni talaba 4 yil davomida kontrakt, mutlaq kontrakt yoki mutlaq grant asosida emas, o'qigan semestrdagi holatiga qarab turib, keyingi semestr uchun 50-70, 100% grantlar yutib olish imkoniyatlari bo'ladi. Shu narsalarni O'zbekistonda tatbiq qilsak, o'qishga nisbatan talabalarda o'sish paydo bo'ladi. Birinchidan, Koreyadagi talabalar fanlarni o'zlari tanlashadi va o'sha fan o'tilish vaqtini ham o'z rejalariga ko'ra belgilash imkoniyati bor. Bu tizimni, bu xuddi shu narsani O'zbekistonga olib kirsa, talabalarning vaqtlari ancha unumli bo'ladi deb o'ylayman. O'ylashimcha, birinchi o'rinda kredit tizimini O'zbekistonda joriy qiladigan bo'lsak, ancha foydali bo'lishi mumkin. Nima bu kredit tizimi? Kredit tizimi dunyoning eng rivojlangan davlatlarida o'zi joriy qilingan, ya'ni har bitta talaba semestr boshlanishidan oldin o'zi xohlagan fanlarni tanlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Va agar bakalavr ta'lim tizimida o'qiyotgan bo'lsa, o'sha 4 yil davomida ma'lum bir sondagi kreditni yig'ish kerak bo'ladi. Ya'ni bitta fan 3 kredit deb baholanadigan bo'lsa, 4 yil davomida aytaylik 60 ta yoki 70 ta kreditni yig'ish kerak bo'ladi. Buni afzallik tomoni shundaki, talaba o'zi xohlagan va o'zi qiziqqan fanlarni tanlash imkoniyati va o'sha o'ziga ma'qul kelgan muddatga, ya'ni ma'qul kelgan vaqtga qo'yish imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi kredit tizimida bu degani har birta talaba xohlagan fanni olish mumkin degani emas. Ya'ni o'zini sohasi bo'yicha majburiy bo'lgan 10 ta fan bo'ladigan bo'lsa, misol uchun o'shandan 7 tasini olish kerak. Yoki bo'lmasa sohasidan biroz sohasiga biroz yaqin bo'lgan fanlar orasida 20 ta fan bo'ladigan bo'lsa, o'shandan 10 tasini shu 4 yil davomida o'qish kerak, o'qishga majburligini anglatadi. Bu tizim joriy qilinadigan bo'lsa, birinchidan bizdagi universitetlarda kerak fanlar o'z-o'zidan joyini kerakli fanlarga bo'shatib beradi va
professorlar, o'qituvchilar o'rtasida raqobat kuchayadi. Ya'ni har birta professor o'zini fanini boshqa talabalar orasida qiziqarli bo'lishiga, ya'ni o'sha fanni tanlash uchun raqobat yuzaga kelishida harakat qila boshladi. Ya'ni bu narsa ham talaba o'z ustida ishlashiga, ham professor o'z ustida ko'proq ishlashiga imkoniyat yaratib beradi.